Meçkanın halatın bu işe hayal cevap veremem. Mesele yok. Lekim itelerse. Ben kaç git gelmiyor. Kaç geçme mümkün. Lekim et yapın. Benim başımın kıvırı sende gelmiyor. Başı da gelmiyor. Biz sağlık için davayın gelmiyor. Biz başkamız. Mesele yok. Oldu. Ünlü mü bu? Şunu ben. Ben de olayım. Ha? Ben de olayım. Boyunu kola yapsam mı? Hadi kamerada. Boyunu. Lekim var korkuşamaz. Hayır eğer. Kimleri çakıramız dediniz, halat bu işe mi cevap versin. Ben 0-1 için cevap veremem. Çünkü ben aldığında geleyim ben. Aldığında geleyim. Birden toplayalım. Hayır, kaç çarık toplayalım. Siz birden torunuz veri yapsın mı? Birden torunuz verdi. Birden torunuz verdiyiz. 0-1'de geleyim yapsın. Doğru mu? İçi alıp. İçi alıp geleyim ben. Lekin, avariyenin halatı sakla bir iş gibi arkadaşlar. Bu mesele var. Lekin, yo, siz burada ne kadar torunuz verdiniz? Avariyenin halat neyin var? Avariyenin halat bu kadar dağılır ben. Bana akşam günü toktayı almaydı. Bana özden getirdik hep köpeytme. Şu kapıda şey. Hocatlan çıkarın. Ya steyim ben buna, steyim ben. İçi var gel, içi var gel. Dubil, dubil. 0-1. 0-1 bu, 0-1. Bana ben torunuz verim, ben öğüt yapıyorum. Özünüzü kime yapıyorum? Yerini bitti kattı. İçi o gansı, içi alıp rolda yürüyüz, doğru mu? Ake bitti kattı. İçi alıp rolda yürüyüz, doğru mu? Yok. Bana akola yakarın, bana balan akola yakarın. Ne bakılı yürüyüz siz? Yerini karar, değil mi? Başın, siz yolda içi alıp rolda yürüyüz, doğru mu? Assalamu aleyküm azizler. Ben bu video müracaatını yollaşımdan sebep şundaki bana bir geçilmeyi ötken nizoga kelayotgan bir muammo bu. 2018-yilning 3-may kuni kechasi soat 12:00larda men o'zimning boshqaruvimda bo'lgan Nexia avtomobilida Jizzax viloyati Zafarobod tumanidan o'zimning yashash manzilimdan Paxtakor tumaniga harakatlanayotgan vaqtimda mana har qanaqangi burilishlarda quvib o'tishga harakat qilgan bir Matiz rusumli avtomobil İki marta kovuşka hareket kıldı. Ama öt olmadı. Oradan bir kilometre çaması ötkenden keyin kovup otup yolumda bir taneye tohtup ben kança hareket kıymayı karama karşı yol kop koçumge bari bir uzunluğun avtomobilimle o kanatı bulan Matiz'in orka çap kanatı gen tuknaşı sodur buldu. Şimdi maşina karama karşı yolge yığılıp koldu. Hamda men mashinadan tushib Matiz yo'lda o'rtasida turgan Matizga ko'zim tushdi va bordim. Qaradimki, avtomobilning ichida ichki ishlar xodimi, ya'ni Mahkamov B turgan ekan. Shundan keyin nimaga bunday qildingiz degan paytimda u menga shunday dediki, nimaga rastiyani saqlamaysan? Nimaga orqamdan kirib ketyapsan? Men rastiyani saqlamayman. Chunki mana abuchenega chiqib abgun qilyaptida birdaniga to'xtayapti. Oramizda 2 metr bo'lsa bor, bo'lmasa yo'q. 3 metr, 2 metr. Mojit undan ozroq ko'pamdir. Lekin baribir men 75-70 km tezlikda ketyapman. Ilojim yo'q to'xtashga. Tormozni iloji boricha bosdim. Tormoz ham 2 sekund, 3 sekunddan keyin ishlay boshlar ekan. Ben bileşim bu içi. Mani geçilmedikim muammoyim. Şundaki uşa vakti iyi bir kodumu koçke hareket kıldı. Ben uşlap koldum. Hem de yüdeylem çakırdım. Video yazıla geçişir ol işte. Yüdeylerim. Şimdi ben uşa vakti yüzlerim kone geniden, boşum çakıl geniden. O zaman mazam bulmadı doğrusu. Keyin birinci yolu tez tibbi yordam oluşsun. Paxtakor tuman shoshilinch tibbiy yordamiga bordim. U yerda qoshlarimni ko'rib turganingiz, qoshlarim yirtilib, ko'zlarim 2 mm qolgandi. Qoshlarimni, ko'zlarim atrofini tikib qo'yishdi. Hamda o'sha yerda 5 kuncha yotdim. Lekin avtomobil avariyasi sodir bo'lgan vaqtda bu paytda meni otam tiriklar edi, tirik edi. Akam bor edi. Video syomka qilishayotganda sözlegenler, Kürt pürüzler. Ben davulatama, avtomaşinasına, ben hıbirama, barçasına, ben içkenme, 0-1 halatım boyunca cevap bireme.
orqada rastani saqlash kerak edi degan gaplar ham bo'lgan. Rastani saqlash kerak edi, ammo saqlamadi degan mani qo'g'ib o'tib birdan yana tormoz bosishyapti. Qanaqasi rastani saqlayman deganimda ular holatni ko'rmaganliklari uchun men holat bo'yicha video registratorim bo'lmagan uchun men hech narsa qila olmadim. To'g'ri, lekin u o'sha vaqtda o'zini aybini tan olgan, men birdan to'xtadim degan, ichganman, ichib kelyapman degan furashkasi boshida, formasi o'zida turibdi. Gaplashishlardan ham ichgan holatini aniqlasa bo'ladi, ammo tergov jarayoni Paxtakor tuman prokuraturasida bo'ldi. Prokuraturada men to'shni esimda yo'q. Kim tergovchi ism familiyalari to'g'risi esimda yo'q. Lekin tergov jarayoniga borgan bo'lsam, bir marta yoki ikki marta borganman. Boshqa tergovga qatnashmaganman. Umuman chaqirishmagan ham, so'rashmagan ham, nima bo'yapti, nima qo'yapti. U tomondan nima gap, menga ogohlantirish, hech qanaqa hech narsa tushuntirish, hech narsa o'rganmagan. Keyin men narkologiyaga o'sha kuni olib kelishdim mani, olib kelishmadi. Banisada yotgan holatimni qonimdan, peshobimdan, barchasidan olishdi. Lekin ichganman men deb turgan odamdan keyinchalik bilsam faqatgina peshobdan olishgan ekan. O'shanda ham ichmagan deb berishgan qog'oz. Qanday odam men o'zim ichganman deb turibdi-yu, u yerda qog'oz esa ichmagan deb beribdi. Bu juda kulgili. Hamda bu yerda qanaqadir nimadir bo'yotgani meni yaqqol sezdim. O'sha men to'layman, beraman. Uka, nima rasxod bo'lsa, nima qilish kerak bo'lsa qilaman deb turgan odam qila olmaymanga tushib boshladi. Kimgadir nimadir bo'lgan, aniq fakt. Chunki meni banza o'sha payt ko'chish arafasi bo'lib qoldi, remontga tushib qoldi, shoshilinchda bir yordami 5 kunmi 6 kun yotganimdan so'ng men o'sha holatimda boshqa joyga ko'chiramiz deganda men ketaman uyga dedim. Hamda uyga ketdim. Uyga kelgan kunimda o'zimizni inspektor, nazoratchi uchastkovoyimiz, ya'ni uchastkovoyimiz uyimizga kelib, Bunyod, sani Zafarobod ichki ishlariga olib borishim kerak ekan, boshliqlar so'rashyapti. Naqa munaqa deyishdi. Men onam bilan bordim, chiqishdagi bordim. Kirdik, nachalnik keldi. Nachalnik Ilhom aka kelishdi. Birinchi muavin o'sha payt Islom aka edi. Islom aka kelishdi. Barchaligi zampolyat hammasi o'sha yerda edilar. Keyin boya Mahkamov chaqirishdi, keldi. Nima qilasan dedi. Hammasini qilib beraman men. Aybim bor. Ichgandim, bunday o'sha yerda ham aytishdi. Qilib beraman deyishdi. Hammasi bo'ladi. Bo'ldi, davolatish kerak bo'lsa davolataman, mashinasini chiqarib men o'zim qilib beraman deyishdi. Uch oradan vaqt o'tib sudga kelyapti, qilib bermayman, unaqa bunaqa hamma faktlarni qanday qilgan bilmayman, to'g'irlab qo'yishgan. Endi nima qilsa bo'ladi? Men to'g'risi keyin sudda aybdor dedi, 133 modda bilan ma'muriy javobgarlikka tortdi, barcha zararlarni mendan undirishga qo'yishdi. Uni xullas kalom sudda birinchi sud kunida iyul oyida bo'lgan bo'lsa sudga bordim. Sudga borgan paytimda delani ochishganda disk chiqmadi. Disk kelgan ekanu, diskni kompyuterga solishyapti, men bergan video yozuvlar yo'q yerda. 3 marta mana shuna qo'yim bo'ldi. Men video yozuvni prokuratura tergovchisiga qo'lim bilan berganman. Qo'yib ko'rib, o'sha kompyuterda qo'yib ko'rganda olib qolgan. Delega qo'shaman deb, lekin qo'shmagan. Umuman yo'q. O'sha yerda Sangirov degan sudya fuqarolik ma'muriy sudyasi aka disk pustoy deyishdi. Hamda men yana qayta chiqarib kelib berdim. Xullas kalom u bo'ldi, bu bo'ldi, u disk yo'q bo'ldi. Undan keyin men ular aybdor degandan keyin qaror chiqdi, boshqa qildi. Keyin men Jizzax ma'muriy sudiga yozdim, viloyatga yozdim. Viloyatga yozdim, viloyat u qaror yuzasidan delani chaqirdi. Delani chaqirdi, qayta surishtiruv bo'ldi, boshqa bo'ldi. Men xalq qabulxonalariga ham bordim. Boshqaga ham bormagan joyim qolmadi. Dajmani onam bilan otamni
prezident portaliga, yurtboshimiz portaliga yozgan xabarnomalarini jo'natishmagan. 3 kunlab bir xiltalab borib, xalq qabulxonasiga janjal qilishdi. Janjal qilib, nima jo'natmaysan, nima unaqa qilasan desa, server ishlamayapti. U ishlamayapti, bu ishlamayapti, ana shunaqa o'yinlar bo'lgan. Umuman, nima uchun xalq qabulxonasini yaratib qo'ydi? Xalq murojaat qilsin deb yaratib qo'yishdi axir. Nima uchun yuborgan murojaatlarini server ishlamayapti deb jo'natishmaydi? Nima uchun? Unday ham bunday oddiy xalq bo'lsa hech narsa qila olmaydi, xullas. Keyin o'sha ma'muriy sud ko'rib chiqqandan keyin viloyat ma'muriy sudi u Paxtakor tuman ma'muriy sudining qarorini bekor qildi. O'shanda ham Jizzax va ma'muriy viloyat ma'muriy sudiga ham diski yetib bormagan. Men sudga bergan diskim ham yetib bormagan. Chunki delani yana prokuratura qaytarib olgan edi. Undan keyin sud so'rayapti. Boryapti-yu, yo'q, yana disk yo'q. Telefondan qo'yib berdik. Telefondan qo'yib ko'rsatib, o'zlariga tashlashib olib, Paxtakor tuman ma'muriy sudining qarorini bekor qilib, qo'shimcha surishtiruvga jo'natdi. Qo'shimcha surishtiruv yana 6 oy davom etdi. 6 oy davom etib, xullas, umumiy avtohalokat bilan tergov jarayoni yo sud jarayonlarini 1 yildan oshirishga harakat qilishdi. 1 yildan oshgandan so'ng Jizzax viloyat Arnasoy tumanini Arnasoy tuman ma'muriy sudi chiqtidagi menga 3-mi 4-chi mayda chiqtida 7-chi mayga sud belgilandi dedi. 7-chi mayda sud belgilandi dedi. O'sha 7-chi may kuni men otamga shu kuni sud bor ekan deganimda 7-chi may kuni sud bor ekan deganimda otam biroz siqilganini sezdim. Hamda men o'zimni o'qishimga ketdim. Yarim yo'lga yetganimda uydan qo'ng'iroq bo'ldi. Otamni yiqilganini aytishdi. Hamda men ortimga qaytdim. Kelganimda otamni Paxtakor tuman shoshilinch tibbiy yordamiga olib kelishgan ekan. Olib kelishgan ekan, o'sha olib kelganda jon uzilgan ekan. Shu men o'ylayman shu mana shu avtohalokatni sudi ham ancha siqib charchatib qo'ydi otam. Endi o'sha 7 may kuni otam halok bo'ldi. 7 may kuniga tayyorlangan sudga men bormadim. Orada marakalarini o'tkizdim, boshqalari bo'ldi. Hamma narsasini o'tkizgandan keyin oradan qanchadir kun o'tdi-da sud qarori keldi. Shunaqa ish bo'yicha yuritilayotgan ish muddat o'tganligi sababli tugatildi deyish. Muddat o'tganligi sababli tugatildi. Nima uchun 7 may? Nima uchun 1 may emas? Nima uchun 2 may emas? Nima uchun vaqtini o'tkazadi? Bu yerda na men aybdorman, na aybsizman. Ish tugatilsin deyapti. Lekin Paxtakor tumani menga ayblovni qo'ygan Jizzax viloyat ma'muriy sudi bekor qilib qo'shimcha surishtiruvga o'tkazdi. Qo'shimcha surishtiruvda biron kun birortasi meni chaqirmadi. Biror kun birortasi meni chaqirib nima bo'lgan holat bo'yicha nima uchun qaytadan ma'muriy sudlarga ariza beryapsiz? Nima uchun nima bo'lgan? Viloyat prokuraturasi biron marta jo'natmagan. Men bitta narsani xohlardimki, bizni yashab turgan go'zal diyorimizda, bizni go'zal shahrimizda haqiqat bo'lishini xohlayman. Men avtomobilimni qilib bermasin, men davolatmasin. Men otamniki hech kim qaytarib bera olmaydi. Lekin bitta narsani unutmaslik kerak. Haqiqat bor joyda haqiqat bo'lishi kerak. Haqiqat bor deyishyaptimi shu yurtda? Demak, haqiqat qaror topish kerak. Ichib, avtomobil boshqarib, egniga forma kiygan holatda bu ish juda ayanchli deb bilaman va juda uyat deb bilaman. Men ularga nisbatan hech qanaqa husumatim, hech qanaqa jiddiy ayblovim yo'q.
Lekin bunday holatlarda bunday video syomka qilgandan keyin ham oddiy xalqni yerga urganligi bu faqat qonun emas. Alloh ham borki. Xudodan ham qo'rqish kerak-ku. Erkak kishimiz gapirgan gapimizga javob berishimiz kerak-ku. Mani davolatmasin. Men turmucham sog' Xudoga shukr. Allohga shukr. Lekin mayli menga yetkazilgan zarar ham kerak-ku. Nima uchun? Chunki o'tdi ketdi u ishlar. Faqat meni yana aybdor qilishganligi va shu ishlar bo'ldi, tugadi deb turganimda oradan 6 oy, 7 oy o'tgandan keyin kapital sug'urtadan menga da'vo arizasi berilganligi, aksincha men ularga 8 million so'm pul to'lashim kerakligini aytishganda odamga alam qildi. Juda ayanchli holat. Juda ayanchli man bo'ldi, Xudo borku. Mayli o'tdi ketdi endi. Meni yo'qotganlarimni hech kim topib bera olmaydi deb turganimni menga alam qiladigani azizim, azizlarim. Menga alam qiladigani yana o'sha eski yarani tirnaganligida. Okay. Men bitta narsa so'rayman. Faqat haqiqat, adolat so'rayman. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Haqiqat bo'lsin, adolat bo'lsin hayotda. Men mana shu ishim yechim topmaguncha men 1 so'm pulni birovga bermayman. 1 so'm pul xarajat qilmayman, lekin trashda trashib yuraveraman, da'vo arizasi yozaman, abratga yozaman, nima kerak bo'lsa qilaman. Lekin to'g'ri hamma joyda meni qaytarishyapti. Hamma joyda meni aybdor qilyapti. Sabab bitta, Jizzax viloyati Arnasoy tumanini chiqargan sudi noto'g'ri deyapti. Advokatlarga uchrasam, o'sha joyini ko'rish kerak deb. Siz aybdormisiz, siz aybdor emasmisiz, ishni yopyapti-ku. Kimdir o'sha ish bo'yicha aybdor bo'lish kerak edi-ku. Nima aybdor qilmayapti? Aybdor yo'q bo'lsa, nima uchun siz to'lashingiz kerak? Paxtakor tumaninikini bekor qilgan. Qo'shimcha surishtiruvga o'tkazgan. Qo'shimcha surishtiruv kimni aybdor ekanligini yo, kimni aybdor emas ekanligini aniqlab berish kerak edi-ku deyapti. Lekin men to'g'risi huquqshunos emasman, advokat emasman. O'shaning uchun meni qo'limdan hech narsa kelmayapti. Mana xalqni o'zi, mana xalq, xalq advokat men uchun. Xalq huquqshunos. Hamma narsa xalqni ichida. Mana aytinglarchi o'zlaringiz. Kim prav, kim ne prav? Kim aybdor, kim aybsiz? Agar mana shu men aybdor bo'lganimda men vijdonim qiynalmasdi. Aybdor bo'lganimda vijdonim qiynalmasdi. Avvalambor men faqat adolat so'raganimdan adolat yo'q ekan demang. Adolat bor, faqat o'sha adolatni topish kerak. Yurtboshimiz shuncha harakat qilyapti. Unday qilma, to'g'ri bo'lgan. To'g'ri bo'l, faqat adolatli bo'l. Adolat talab qilsin xalqim, deyapti-yu, lekin bu narsalarni ba'zi bir mansabdor shaxslar anglab yetmayapti-da, Shuhrat aka. Anglab yetmayapti, aziz xalq. Men to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Men video murojaat qilib yurgan bo'lamasman. Men video murojaatni qanday qilishni ham to'g'risi bilmayman. Men ro'zg'or qilaman deb men kichikkina magazinda o'tiraman har kuni. Ham o'qiyman, ham ishlayman. Barchaga rahmat, kattakon rahmat.